2026-yilda bomba chegirmalarni boshladik. Спальный garniturlarimizda bitta ko'rib qo'yishlaring mumkin. Спальный larimizni общий площадь размер i 270 ga 270 bo'ladi. Xohlovchilar sofasini ajratib qo'ysa agar, 220 qoladi. Matrasimiz 170 ga 220. Тумбочка larni ham ajratib beraman deydiganlar uchun тумбочка lar ham bemalol ajraladi. Спальный do'zi ham o'ta chiroyli turadi. Undan tashqari shkaflarimiz bor, 220 ga 215 sm размер da. Shkaflarimiz ichlarini ham ko'rishlaring mumkin. Pastda полка lari, tepada мужской вешалка lari. Endi ikkinchi tomonni ko'radigan bo'lsak, ikkinchi tomonida tepada seyflari, bosh kiyimlar uchun joy, uzun kiyimlar uchun вешалка larimiz bor. Xo'p, undan tashqari trimolarimizni ham ko'rib qo'yishlaring mumkin. Trimolarimiz 135 sm qilib ishlangan. Tepasida секретный joylari bor. Undan tashqari bitta tortma, ikkita eshik bilan jihozlangan. Furnituralariga keladigan bo'lsak, vakuum. Спальный boshida tortmalariga keladigan bo'lsak, tortmalarda ham секретный joylari bor. Bundan tashqari taylarda tortmasi bor. Ushbu спальный garniturimizni narxiga keladigan bo'lsak, mana shu общий ko'rib turgan komplektinglar atiga 6 million 800 ming so'm. Butun O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка miz bor. Joyiga qarab kelishgan holatda доставка larimiz pulli bo'ladi. Kimgadir zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli narxlarda yetkazib o'rnatib beramiz. Tagida yarim sondig'i ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar.